17-oktyabr kuni jinoyat ishlari bo'yicha Shayxontohur tuman sudining ochiq sud majlisida qasddan odam o'ldirish jinoyatini sodir etganlikda ayblangan 1999-yilda tug'ilgan sudlanuvchiga oid jinoyat ishi ko'rib chiqildi. Ma'lum bo'lishicha, sudlanuvchi shu yil 26 maydan 27 mayga o'tar kechasi Chilonzor tumanining Qatortol va Xorazmiy ko'chalar kesishmasida 2003-yilda tug'ilgan qiz bilan tanishadi. Keyin olib ketdim shu domga. Anaqa yangida joylashgan. O'rtog'im ishlagan o'tdi. Lustra pustralarni qo'ygan, unga qarashib yurardim-da. O'sha qo'ya borganman keyin. Shu yoqda shu jinsiy aloqa qilish uchun boruvdim. O'sha bir marta jinsiy aloqa bo'ldi, keyin ichib o'tirganimda u ichmaymandi. İçesem, içesem. Ya ben dağrı içken ben içmeyeyim ben. Ki şu bilen şu onamdan sokup hakaret kıldı. Sen haramını balasın, onadan sokup. O aldım ben uçurup gitken yani uzay etti de. Disketeke de oturganımızı da. Ben sen uçurup gitmedim, sigara kıp gitmedim, tanıdın mı bana? De ki ben izledim onu. Şu oturganımız, duganalara yani bu yaşamda. Halıttasın, kutu alamızı diye. Şu bilen ki kaçıp gitken de öyle kaçıp gitken. Kayıp alamadı, şuna kadar. Cahilim çıkıp gitti de. Öldürüş niyetim yokuydu. Qo'rqib ketganimiz uchun anaqasi oldim, garobga solib, jarga olib tashlandim. Sud tibbiyot ekspertizasining xulosasiga ko'ra jabrlanuvchining o'limi yuqori nafas yo'llarining berkilishi va bo'yin a'zolarining siqilishi oqibatida kelib chiqqan mexanik asfiksiyadan yuz bergan. Sudlanuvchi so'roq vaqtida aybiga to'liq iqror bo'lgan. Sudlanuvchi suddagi so'nggi so'zida mast holatda bu jinoyatni sodir etgani, qilmishdan pushaymon ekanini aytib, suddan yengillik berishini so'radi. Shundan so'ng sud hukmi o'qildi. O'zbekiston Respublikasi nomidan hukm. Sudlanuvchi O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksi 97-moddasining 1-qismida nazarda tutilgan jinoyatni sodir etganlikda aybdor topilsin. Sudlanuvchiga O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksi 97-moddasining 1-qismi bilan 12 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlansin. Tayinlangan jazo umumiy tartibli koloniyalarda o'tatilishi belgilansin. Jazoni o'tash muddati 2 iyun 2022-yildan boshlab hisoblansin. Sudlanuvchiga nisbatan qo'llanilgan ehtiyot chorasi aslicha qamoqda saqlash tarzida qoldirilsin. Manfaatdor tomonlarga sudlanuvchidan yetkazilgan moddiy va ma'naviy zararni undirish masalasida fuqarolik tartibida sudga murojaat qilish huquqiga ega ekanligi tushuntirilsin. Apellyatsiya shikoyati va protestlari hukm e'lon qilingan kundan e'tiboran 20 sutka ichida mahkum tomonidan esa uning hukmining ko'chirma nusxasi topshirilgan kundan e'tiboran shu muddat ichida tuman sudi orqali Toshkent shahar sudi jinoyat ishlari bo'yicha sudlov hay'ati apellyatsiya instansiyasiga berilishi mumkinligi tushuntirilsin.